Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, bizdan doimiy kuzatib boradigan insonlar. Xo'p, bu safargi videoyim, xo'p, aynan mana mana Malibu haqida bo'ladi. Ya'ni bu Malibu'ni bizga olib kelib berishdi, douchga chiqyapti-da, boshqa joyda shu mizeratsiya bo'lgan mashina ekan. Mashina polni saloni peritejga qilingan. Qilinganda ham gap bo'lishi mumkin emas. Ani o'z ishini ustalari ishlagan. Ano nima deydi, rostakasim ish bo'lgan, mana Alicante aralar bilan, kojalar bilan aralashtirib, hammasini did bilan mana bunaqa joylarga nikkin nasadkalar yasatib, xullas merchis kluchatorlarni qo'yib, akvaprint, xullas peritejga bo'yicha gap so'z bo'lishi mumkin emas. Lekin, hop, o'sha mahalda mashinani sirasi shu mizelatsiya ham qo'yishgan. Xo'p, nima deydi, hamma ishni o'zini ustasi qilish kerak degan gap mana mashinada yana ham to'g'ri kelishi mumkin. Masalan, xo'p, shu mizelatsiyasiga kelib to'xtaladigan bo'lsa, ayniqsa bu yerda muammo, asosiy muammo tarpetkasi degan, yurib ko'rdi, vaqti darillab ketyapti. O'shancha endi qani bitta yechib ko'ringlar degan maqsadda yetsa, xullas vaziyat mamnaqa. Ichida mamnaqa joyda havolaniki bo'ladi. U havolaki o'ralmagan, kluchoy qilish kerak bo'lgan joylar qilinmagan. I o'sha etib o'tkazganimda har doim bir mana masalan mana mamnaqa tablolardagi dovish chiqadigan narsalar. Xo'p, mamnaqa mana shu stolda turib olib tayinlaydigan detallari qaysi qilinmagan, mamnaqa monitorlar chochilmagan. Keyin mana bu detallarni sochishganda, endi sochganda juda qaytib shunga qilib yig'ib olmaydigan darajada kelib qolgan, mamnaqa joylarni eritib tashlagan, iltimos qilib qolardi. Mana shu akvaprint uchun barri sochayotgan ustalar mana shu joylarni eritib tashlamaydi. Mana shuni akkuratni samarangizga qotirsa ham bo'ladi-ku. Xo'p, bu yerda darish yuramiz. Bu yerda mana Samarqanddan Malibu mashinasini tashlab ketishgan. O'zimizga to'ldan shuncha qilib beramiz. Shuncha deganda har bitta detalni yopishtirish tushuniladi. Mana masalan, mana bunaqa narsalarga hech qaysiga yopishmagan, bularga yopishmagan, bularga xullas, hop, barlarimizga xuddi shunaqa bo'lishda chiqyapti. Hatto tarpetkasini o'ziga narsa yopishtirilgan. Mana mana bunaqa holatda turibdi. Hop, tarpetkani ham ko'rsak, hop, tegida vaziyat mana bunaqa. Hop, yopishtirishgan, kusuk, kusuk yopishtirilgan. Bu munchalik katta plastmassani vibratsiyasini bu kichkina kusuk obera olmaydi. Keyin bu yerda asosiy yana bitta muammo, mana mana bu joyi adashmasam ajratib olingan. Peritejga uchun ajratib olingandek, keyin qayta yopishtirilmagan yaxshilab. O'shaning uchun ham mana mashina orasidan urganda darillab dovish chiqib ketyapti. Endi bularni hammasini shivit tashab, qo'ldan kelgancha boshqa yerdan qilib beramiz. O'shaning uchun men demoqchi bo'lganimki, shu hamma ishni o'zini ustasi qilgan yaxshi. Masalan, men shu mizelatsiya qilaman, peritejga qilish qo'limdan keyin to'yib keladi. Masalan, patologlarga ham ma'lumotlarni tortganman, ancha-muncha joylarga narsa tortganman, lekin bu ishni qilmayman, chunki o'zini ustalari qilgani ma'qul. Masalan, elektrika yo boshqasi, hamma ishni o'zini ustasi qilgan yaxshi. Ana erkak kishiga 40 hunar oz degan bu mashina sohasiga juda kamdan kam to'g'ri keladi. Hamma ishni bittada zo'r qila oladigan ustani men juda tanimayman masalan. Mash peritejgan ustasi, lekin gap bo'lishi mumkin emas, ishini yorib qo'ygan. Lekin agar o'sha odamning o'zi baxvodi shunga qilib ketgan bo'lsa, bu juda katta xato ish bo'lgan. O'shaning uchun nima deydi? Har bitta sohani o'zini ustasiga borib qildirtirganingiz yaxshi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.